Oyi, bu gapni shodiyonaga aytish shartmi? Nega pulni o'rtaga qo'shasiz? Bir oy ham bo'lmagan xotiningni 23 yil seni boqqan, 9 oy yuragi ostida saqlagan onangdan ustun ko'ryapsanmi? Darrov xotiningni etagiga yopishib olding. Endi ona nima kerak? Sanobar opa ko'zlariga kelgan yoshini boshidagi ro'molini uchi bilan artib oldi. Men faqat seni sog'ligingni o'yladim, bolam. Ko'zimni oqu qorasi teksizlarni asradim. Yonamanda sovuqda yursang. Voy, voy jonim ey, buning uchun yig'isig'i nimaga kerak? Mana, boshimda bosh kiyim, egnimda qalin kurtka. Hech xavotir oladigan joyi yo'q. Islom onasini quchib yupatgan bo'ldi. Ichidan esa bir dunyo savollar yog'rildi. Axir Shodiyona ham birovning ko'zini oqu qorasi. 20 yillik asragan dilbandi. Islomga ishonib topshirilgan omonat. Bularni bila turib ham birovni bolasiga azob berib bo'ladimi? Birovni bolasi deb ola ko'rish to'g'rimikin? Iltimos oyi, Shodiyonaga boshqa o'qitdim deb yuziga solmang. Shunda ham xotiningni yonini olasana. Essiz, essiz. Sanobar opa o'g'lini yelkasidan urib xonadan chiqib ketdi. Oyi, u ham birovni bolasi. Islom shunday deya onasini ortidan qarab qoldi. Shodiyona, sen xafa bo'lma. Oyjonni sal feli og'irroq. Muhayyo opa 2 yashar o'g'li Tohirjonni uxlatishga harakat qilar ekan, Shodiyonaga dalda bergan bo'ldi. Qaynonasi Shodiyonaga aytayotgan achchiq gaplarini bexosdan eshitib qolgandi. Voy kelinoyi, men birinchi marta ho. Shodiyona qizlik vaqtidagidek gapirib yarmida to'xtadi-da. Oyjonni ko'rib turishim emas-ku, xafa bo'lsam, dedi. Oyjondan ehtiyot bo'ling Shodiyona, sizda adovati borligi aniq. Zebo opa Muhayyo opani yoniga joylashdi. Qanday adovat? Bunisini bilmadim. Lekin kelganingizdan beri sizga tekkizib gapiryapti. Shodiyona bu gapni Zebo aytmasa ham juda yaxshi bilardi. Hali kelganiga bir hafta bo'lmagan kelinga iliq gaplarini allaqachon aytib bo'lgandi. Sen uchchalang nima qilib aloqlashib o'tiribsanlar? Sanobar opa oshxonaga kirishi bilan baqirib berdi. Bechora uch kelin ham o'rnidan qanday turishganini bilmay qolishdi. Haligi oyi, biz... Muhayyo opani qo'lidagi bolasi yana uyg'onib yig'lay boshladi. Muhayyo, siz bolangizga qarang. Zebo, siz menga narsalarimni yig'ishga yordam berasiz. Shodiyona, sen esa o'zlaringni narsalaringni yig'. Bugun shomdan keyin yo'lga chiqamiz. Sanobar opa shunday deya chiqib ketdi. Uchchala kelin ham hayron. Ilon. Uff. Zebo shunday deya o'rnidan turdi. Qanday chidagansiz, Muhayyo opa? Muhayyo opa shunchaki dardli jilmayib qo'ydi. Qaynonasi Muhayyoni ham kelinlik vaqtidan beri iliq gaplardan benasib qoldirmagan edi. Sanobar opaning oldida 7 yildan buyon xizmatida yurib, bunaqa munosabatlarga allaqachon moslashib ketgan desa ham bo'ladi. Yangi kelin, ya'ni Zebo kelishini eshitib, Muhayyo opa qaynonasi zulmidan qutulishini o'ylagandi. Afsuski bunday bo'lmadi. Zebo va Ilyosni Salima buvini oldiga yuborishdi. Taqdir esa Muhayyo opani yana Sanobar opani oldida 2 yil qolib xizmatini qilishga undadi. Eri Ixlos Muhayyo opaga mehribonligi tufayli ham farzandlari yetim qolmasligi uchun ham hammasiga chidadi. Sabr qildi. Mana endi bu tashvish yosh Shodiyona boshiga tushishini o'ylab rosa achinyapti. Shodiyonaga ko'p sabrli bo'ling. Oyjonni fe'li shunaqa deb dalda beryapti. Zebo qaynonasi ortidan chiqib ketdi. Ichidan chiroyli maqtovlar yog'dirishni ham unutmadi. Yoshi ulug'lar bejizga
onasını ko'rib qizini ol deyishmaydi. Har bir narsada hikmat bor. Hayotda ham hikmat topa olgan inson esa albatta saodatga yetadi. Sen qizga onang qanday tarbiya bergan o'zi? Ovqat qilishni bilmasang, seni o'qitguncha ovqat qilishni o'rgatsa bo'lmaydimi? Sanobar opa oshni yemasdan oldin gap topa boshladi. Shodiyona ko'zlari jiqqa yoshga to'lib, na ovqatga qarashini, na gapirishini bilmay jim turardi. Shodiyonani oyisi uyda oshni yumshoqroq qilardi. Chunki yumshoqroq osh tezroq hazm bo'ladi deb o'rgatgandi. Bir kunni faqat uy tozalashga sarfladingiz o'zi ham. Oyijon, unaqa demang. Axir uyni hamma yog'ini chinnidek tozalab chiqdim-ku. Shodiyona bo'g'zida danak tiqilib turgan bo'lsa ham, qaynonasiga jilmayib gapirdi. O'z uyida ham onasiga jilmayib muomala qilsa, onasi ham tezda yumshardi. Taassufki, Shodiyona hali ham qaynonasining ko'ngliga yo'l topa olmayapti. Har ikki gapni birida Sanobar opa Shodiyonani jerkishdan nariga o'tmayapti. Shunda ham Shodiyona yaxshi kunlarga ishonchini so'ndirgani yo'q. Kechki Islom ham, Maqsad aka ham keldi. Oila jam bo'ldi. Shodiyona ham chiroyli qilib dasturxon tuzadi. Oh, qanday shirin yumshoqqina osh bo'libdi. Umringizdan baraka toping qizim, qo'lingiz dard ko'rmasin. Maqsad aka o'z qizidek ko'ruvchi kelinini maqtab qo'ydi. Shodiyona ham jilmayib rahmat deb qo'ydi. Sanobar opa ensa qotirishdan nariga o'tmadi. Aslida ham osh shirin bo'lgandi. Lekin Sanobar opaga osh nega yoqmadi? Bunday dilxiralikdan maqsadi nima? Hammasi noma'lum. Islom o'g'lim, ishlaring qalay? Yaxshimi? Sanobar opa xotiniga ko'z siqib qo'ygan Islomni gapga tortdi. Allohga shukr, yaxshi. Islom ham onasini ko'p kuttirmay javob berdi. Aytgancha, xotin, bugun bir qo'shnini ko'rib chiqaylik, kasal ekan, savob bo'ladi. Maqsad aka esiga tushgan gapini aytdi. Kech bo'lib qolgandami? Ha, nima? Soat hali endi 7:30 bo'ladi. Bir soat o'tirib chiqamiz. Maqsad aka tezda qarshilik qilgan Sanobar opaga qoshini uydi. Islom, sen esa kelinni olib, Ixlos akangnikiga aylantirib kelinglar. Bu yerga kelganidan beri Shodiyona qizim aylangani yo'q. Voy, unda idish tovoqlarni kim yuvadi? To'rtta idishni odam bir kun yuvadimi? Tezda yuvib, borib akasini ko'rib kelishadi. Ha deb gapimni bo'laverma. Maqsad akani so'nggi so'zlari sal balandroq chiqdi. Gapim tushunarlimi? Islom, oyijon bilan hech til topisha olmayapman. Shodiyona Islom bilan mashinada ketishar ekan gap boshladi. Shodiy, boshlamagin. Bu haqida yana gaplashishni istamayman. Oyimni bilaman, fe'li og'ir. Lekin nima qilay, ayt. Bir kuni onamni yuziga yostiq bosib o'ldirsam qutulasanmi? Shuni qilishimni xohlayapsanmi? Islomni ham asablari o'ynay boshladi. Men sizga shunday qiling dedimmi? Unda bu gaplaringdan nimani tushunay? Meni ham jonimga tegib ketdi. Oyim seni yomonlaydi, sen oyimni. Islom, men qachon oyijonni yomonladim? Ayting. Bir marotaba yomon so'z og'zimdan chiqdimi? Unda aytayotgan gaplaring nima? Oyijon bilan til topisha olmayapman degan gapimda bitta oyijonni yomonlagan so'zimni topib beringchi. Nega jim turibsiz? Shunchaki men sizga chet elga ketmasligingizni, sizdan boshqa bu yerda yaqinim yo'qligini aytmoqchi edim. Shodiyona yuzini burib, ko'zlaridan oqqan yoshni artdi. Islomga Shodiyona qachon oyisini yomonladi? Qachon qaynonasini sovuq gaplarini aytdi? Yo'q, hali Shodiyona bu gaplarni bittasini ham aytmagandi. Aytish tugul xayoliga ham keltirmagandi.
unda nega islom birdan bunday deb Shodiyonaga gapirdi. Ha, Sanobar opa Shodiyonani har kuni yomonlaydi. Hech yomonlamay turgan vaqti yo'q. Sanobar opa islomga Shodiyonani yomonlab nima topadi? 2 yoshni orasiga sovuqchilik tushirishmi niyati yoki boshqa sababi bormi? Sanobar opa o'g'lini kelinidan qizg'angani uchun Islom ham, Shodiyona ham bir kuni baxtsiz bo'lib qolmasa bo'ldi.